Voy, uzr, singlim, tegib ketdi. Ko'ziga qarab yursangiz bo'lmaydimi? Voy. Tavba qildim, o'zi shokolad ekansiz, lekin shokolad olib nima qilasiz, yaxshi qiz? Yanasizmi? Ha? Yaxshi ish qilmayapsiz lekin. Voy, o'zim bilaman nima qilayotganimni. Bo'yingiz yetmasa nima qilasiz balandorga osilib? Mana shumidi? Man sizga yana bir marta aytyapman, yaxshi ish qilmayapsiz. Lekin chiroyli qiz ekansiz. Voy, sizni bolangiz ham bormi, taglik olyapsiz? Jiyanimga bu. Ha, qanaqa taglik bu? Mono tagligi sifati yaxshi bo'lgani uchun, kechvet besti bo'lmayotgani uchun shuni ishlatamiz. Ha, o'zingiz rosa chiroyli qiz ekansiz, nomeringizni bera olmaysizmi mabodo? Yaxshi ish qilmayapsiz lekin. Voy, o'zim bilaman nima ish qilishimni, nomeringizni bering. Bo'ldi, Dilbar o'rtog'imdan so'rang. Qaysi Dilbar aytyapsiz? Xotiningiz Dilbar. Sizga Dilbar o'rtoq bo'ladimi? Man sizga pochcha bo'lamanmi shunda?